Assalomu alaykum. Qorbobo kiyim tikishni boshlaymiz. Matoyimiz baxmal matosi, 2 qavatda. Uzunligi, bo'y uzunligi bu 4 yosh, 5 yosh bolajonlar uchun 60 santimetr oldik. Bu xohishingiz. Tizza va o'sha beldan pastdan turadi. Tizzagacha yetmagan holatda turadi. Enini 22 qilib oldim. Etak kenglik bu. 2 santimetr, 3 santimetr etak sal kengroq bo'ladi. Har doim o'lchovimizdan olib, mana orqadan bichishni boshladik. Yelka umumiy kengligi 14 santimetr, pastga 2 tushib oldik. Orqa bo'yin aylan ochilishiga yon tomonga 5,5, pastga 2 santimetr tushdik. Yani mana o'lchab olamiz yelkamizni. Ip pastga proyma uchun 15 santimetr. Kengroq turadi bu, yopishib turmaydi. Ustki kiyimlar kiyim ustidan kiyiladi, shuning uchun ko'proq oldim. Proyma shaklini berib olamiz. Ko'krak aylanasini o'lchaganmiz, shuni 4 ga bo'lib 5 santimetrlar qo'shib oldim. Bemalol kengroq turadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, sviterlar bichgan vaqtim sviterni 1 santimetr chok haq qo'shganman, xolos. Va bunda ko'proq qo'shdim, 5 santimetr. Jemferini ustidan kiyish uchun bu. Mana orqani bichib, endi orqani yordamida oldini bichamiz. Zamok qo'ymoqchiman hozir men. Shu zamok hisobini 1 santimetr oldinga chiqarib, orqa bichimimizni qo'yib, shuni yordamida bichamiz hozir. Mana bostirib tushirib olamizda, bo'yin o'yindisini joyiga qo'yib belgilab ketdim burchagini. Oldi ochilishi sal kattaroq bo'ladi orqaga nisbatan. Mana bir xilda qilib pastlarni chizib oldim. Endi oldi ochilishimiz 5,5 6 santimetrla tushib olishingiz mumkin. Yoqali qilamiz buni. Zamok o'rnatganda o'zi 5,5 qoladi. O'g'lim razmerida bozordan topganimiz yo'q qorbobo kiyim. Bog'chasida bayram, shuning uchun o'zim tikib bera qoldim. Hamma narsa ko'chada bor, tayyor, sotib olib tikib berdim. Ham qulay, ham o'z razmerida bo'ldi. Bemalol. Hamda sifatli materiali, sifatli chiqdi, chiroyli. O'zim xohlaganda. Endi yengini bichib olamiz. Yengini o'sha proymani 15 oldik. Albatta yeng kengligini ham 15 santimetr olamiz. Pastga 8 santimetr tushib oldik. To'g'ri chiziq tortamiz va shunday qilib, buni o'rtasidan bo'lib, bo'lganimizni ham o'rtalardan bo'lib chiqamiz. Shunda 4 ga bo'lgan bo'lamiz. Tortgan chizig'imizni tepadan 1, pastga 0,5 bilinar bilinmas, mana mel bilan hisob bo'lib ketdi. Yeng uzunligimizni o'lchaymiz va chok hisoblarini qo'shib olamiz. 39 santimetr bo'ldi. Internetdagi tayyor razmerlar bo'yicha ishlasangiz ham bo'ladi. 4-5 santimetr, 4 yosh, 5 yoshga mana men shu men chizgan bemalol tushar ekan. Men tekshirib ko'rdim, bolam o'lchab, to'g'ri keldi jadvalda. Ishlab chiqarish qilmoqchi bo'lganlar o'sha yosh bo'yicha ham o'sha internetdan foydalangan holatda o'sha internetdagi jadvallardan foydalangan holatda ishlashingiz mumkin. Masalan, sviterlarga pribavka 1 santimetr qo'shsangiz cho'ziladi materiali. A bunaqaligi ustki kiyimlarga 5 gacha qo'shishingiz mumkin. Keng tor turishga hisobga olib. Ikkinchi yengimiz ham mana bichib bo'ldik hisob. Pastki bilagi aylana xohishingiz buni o'sha klientdan o'lchab turib qilasiz. Qorbobo kiyim sal kengroq turadi. Pastiga oq tikamiz momig'dan. Oq momig' olganmiz shundan. Hammas kengroq qilib o'sha qorbobo kiyimdek qilib oldim. Endi shimini bichamiz. Shim uzunligimiz 60 santimetr. Matoni tekislab oldim. Bel aylanani 4 ga bo'lib 5 santimetr qo'shib oldim. Mana 19 bo'ldi.
5 santimetre koşu aldım. Belingi çıkarak iken kokrakken nispeten itibar vergen bulsanız. Tepeden hazı bu. Rezinki hesabımız, kaytarılış hesabını taşlap getemez. 2 santimetre biz ofşi 5 santimetre çakı bilen bana çizip alamandı. Bunu ortası da bükle kaytaramız şu joyga tikamız çizgen joyimizga. Endi visata sidenya koyamız. Oturuş balantlik bu. 3 santimetre yetadi og'imiz uchun 19 bo'ldi mana o'lchaganimizda. Rezinkaga qaytarib tikish hisobim bor. Mana endi pastki poycha qismini tekis chiziq tortib olamiz. Bu shim fasonda bichyapman. Pijama fasonda emas, yonida choki bo'ladi, chiroyli turadi bu shim fason. Mana shuni o'lchaymiz og'idan to ikki yongicha 23 ekan. Buni bo'lamiz xuddi shunday. O'rtasini topish uchun bu 11,5 santimetr bo'l chiziq qo'ydim. Endi ikki tarafga bir xilda qilib bo'lib olaman shuni. Mana bag'dan 8, yana bu tarafga 8. O'rtadan ikki taraf shunda o'rtaga keladi. Qancha olsam, necha kirsam deganlar uchun men o'rtadan ikki tarafga belgi tortaman. Xuddi shunday. Oldin o'rtani belgilayman. Keyin shunda shimimiz chiroyli chiqadi. Men shimni ham xuddi shu holatda bichaman. Mana fason berib olamiz. Lozimday turmasligi uchun men tekisroq qilib oldim mana shu joylarini. Chiroyli turadi o'g'il bolaga. Hozir o'g'il bolaga tikyapman. Mana e'tibor bilan qaragan bo'lsangiz, klassik shim fason bo'ldi bu. Lozimdek yo pijamadek osila bir xunuk turmaydi, tekis turadi. Klassik kengroq shimlar bo'ladi, tepasidan to pastgacha hali tekis kiyganda chiroyli turadi. Mana oldi. Har doim shim bichganda ham birinchi bo'lib oldini bichib olinadi va oldi yordamida orqa bichib olinadi. Ya ustki kiyimlarni ko'proq men orqasini bichib, keyin oldini bichaman. Orqasi yordamida ashimni naborot. Mana shimimizni qo'yamiz. Oldini, endi orqasiga mana og'lari uchun tepa o'tirganda orqa bel qismi ochilib qoladi ko'pchilikni. Ana shu xatolik mana shu yerda 3 santimetr tepaga ko'tarilib olamiz. Hozir chizganimda ham ko'rasiz. Og'i ko'p yirtilmasligi uchun har doim orqa tarafimizdan og'i ham 3-4 santimetr chiqiladi. Mana 2 santimetr oshig'i bilan chizib boramiz. Materialga e'tibor bering yaxshilab. Mana 2 santimetrdan chiqib tizzadan bag'iga mana burchakka to'g'rilab oldim. Tizzagacha ham 2 santimetrda keldi va og'iga to'g'ri tutashtirib oldim. Og'i sal kengroq. 3-4 olganmiz. Mana mana shu liniyakam ko'p gapirishadi. Mani eng yaxshi yordamchim bu. Buni shishaligidan olmoqchi edim. Qidirib topolmadim. Shishalik juda ham yaxshi. Tagidagi material ham ko'rinib turadi sizga yordamchi bo'lib. Oldi belni o'lchadik. 2 santimetr u yoqqa orqaga chiqish hisobini olib tashlab, mana chizib oldim mana to'g'ri qilib. Yon tarafga e'tibor bergan bo'lsangiz, material chiqqan. Shuni belgilab oldi belni o'lchadim, orqa belga qo'yib oldim. Mana 3 santimetr orqamiz kiyganda, o'tirganda ham ochilib ketmaydi. Rezinkasi tortilib. Mana qirqib olamiz. Juda ham oson, oldini bichib olsangiz orqani o'sha oldi yordamida bichasiz. Shim bichish unaqa qiyin emas agar to'g'ri o'lchab olinsa. Formulalardan kelib chiqadi ko'proq. Fasonini endi taxminan keng, tor, shunga qarab qo'shasiz. Bozordan olgan kiyimlarni ham ko'proq, masalan, kiyib ko'rasizda, uyga kelgandan keyin tor kengligi yoqmay qoladi. Baribir to'g'rilaysiz. Undan o'zim olib tikib qo'yganim yaxshi deymanda. Materialni topaman, loyiq qilib tikib qo'yib qolaman. Mana og'larini tikib chiqamiz. Oldini og'ini, orqani og'ini. Endi bu tepa qismi qorbobo kiyimimizni yelkalar ulanadi har doimgidek birinchi bo'lib. Mana shunday averlog yordamida tikamanman. Uncha
çok haq ko'p tashim. Yenglarni ham ulab oldim birdaniga yelka bilan. Mana ko'rib turibsiz. Mana o'g'larimiz oldi. Mana shimimizni oldi bu. Tushunib olinglar. Bu orqasi mana. O'g'larini tikiladi birinchi. Ochamiz. Endi pastga hozir momiq matosdan olganmiz. Bu no, hozir bichib olamiz. Mana poycha qismlarini o'lchab oldim. Shu o'lchov asosida eniga 9 santimetr. Chok hisoblar tepaga bir, pastga bir kirganda 7 santimetr qoladi. Birdan ikkala poychasini bichib olamanman o'lchab. 20'la bo'ldi. 20 santimetrdan 40 santimetr hozir man yozmabman bunga. İkiga bo'lganimizda ikkita poychaniki bo'ladi. Orqa tarafini bichib olyapman hozir. Kengroq olganman, e'tibor bergan bo'lsangiz. Mana yana o'lchab olaman. Shuni qirqib olamiz va ikkiga bo'lib olamiz. Tikilish qanaqa bo'lishini ham ko'rsatib o'taman. O'zi alohida video qilmoqchi edim. Tepa qismini alohida, pastki qismini yoki bichilishini alohida qilib qidirib qolmanglar. Bu qorbobo kiyimi hozir hammaga zarur. So'raganlar ham bor. Shuning uchun bittada chiqarib qo'ya qoldim. Shapkasi lekin alohida bo'ladi imkon qadar. Bu oldi qismi mana 16 santimetr, orqa 20 bo'ldi. 2 santimetrdan yon tarafdan qo'shilganu shuni hisobiga. Oldini ham bichib olamiz shimimizni hamda yengimizni uchiga ham birdan bichib olamiz. Bu kengliklar xohishingiz. Kimdir 5 santimetr qo'yadi, kimdir xohlagancha masalan manjet hisobida ham ikki buklovda qalin qilib qo'yishinglar ham mumkin. Man material ustiga qoplab tikdim. Sababi bu momiq material bukilib egilib qolar ekan. Shuning uchun mana material ustiga qattiqroq turadi, tik holatda material ushlab tortib turadi. Va yana bir narsa, hozir silaganim ko'rdingiz. Tepaga silaganingizda tepaga bo'lish kerak nimalar? Vorslari, material vorsli bo'ladi. Tukli matolar tepaga silagan tepaga yotish kerak. To'g'rirog'i. Mana hammasini tekshirib keyin tikdim e'tibor bilan. Qizil matoyimiz ham tepaga silliq yotish kerak. Mana bu momig'imiz ham. Bu lavka yordamida belgilab bir xilda qilib qotirib oldim. Sababi momig'imiz yumshoqroq ekan, cho'zildi ozroq. Shuning uchun mahkam qilib mana shunday qilib o'rnatdim, o'lchadim. 5 santimetr 7 santimetr qoldi. Uzr, adashdim. Va shunday choklarini qo'ydim. To'g'ri tikib oldim. Qanday tikilishini mana shu videoda ko'ryapsiz. Qolgan mana yenglari ham xuddi shu bo'ladi. Bu xohishingiz albatta kengligi, yengni o'lchaysiz uzunligini mana shunday qilib mana enini ham o'lchab qancha xohlaysiz tikilishini ana shuni qo'yib olamiz. Mana shunday qilib o'lchab chizib bemalol aniqlik bilan ishlashingiz mumkin. Endi mana oldi ishtonniki orqasi birlashtirib tikib olinadi. Shim tikish juda ham oson mana og'larini tikasi, ikki yon tikasi bo'ldi, tayyor bu shim deyarli. Endi qorboboni tonchasiniki bu. Mana yenglari ham deyarli tayyor bo'ldi. Yon taraf shunda tikib tushamiz. Zamok o'rnatamiz. Zamokni shunda ustiga qo'ydimda to'g'ri chok yordamida tikib tushdim. Chunki momog'imiz orasida qoladi. Mana yonlarini tikkanman. Mana u ishtoni mana. Choklar to'g'ri kelgan bir-biriga, manjetlari. Overlock qildim va o'sha rezinka joyimizni qaytarib tikib olamiz. Tayyor. Mana bu tonimiz endi mana oldi. Zamokni etagidan tepaga ko'tarib olaman 4-5 santimetr qaytarish hisobi va yurganda xalaqit qilib ochilib ketmasligi ham kerak. Shuni o'lchab olamiz. Momiq uchun o'lchab oldik. Hozir etagini ham o'lchab chiqamiz hozir. Etagiga ham momiqdan tikamiz oqdan. Necha chiqsa o'shanga 1-2 santimetr, 2 santimetr bemalol qo'shib oling. Eni etaginiki kattaroq bo'ladi. 10-11 olsangiz chiroyli chiqadi. Mana shunday oldim. Hozir bunga 9 santimetr deb yozibman. 10 santimetrli edi. Bo'ladi bu ham lekin juda yosh bolaga qalin bo'lib ketdi. U qalinlik xohishingiz albatta. Mana shunday bichdim. Momiqqa ham e'tibor bering. Tepaga qanday yotadi?
borsa baske an shunga ham e'tibor bering har xil qilib o'rnatib qo'ymang bo'yindan to pastki etakkacha bo'y tushgan momoq uchun bo'ydan uzunasiga olasiz hozir mana ko'ndalang qilib eniga olyapmiz silaganimiz bo'yga borsa yotadi mana bu qorboboni mana oldi qismini hozir zamok qo'yamiz mana shunday qilib mana hozir tikib oldim qisqaroq qisqaroq qilib oldim videoni oldiga bo'y holatda olganman faqat oldiga e'tibor bilan ko'ring videoni uncha oqligi uchun ko'rinmabdi sizlarga o'lchab oldim oldin ham mana 1 santimetr zamokni tikib olganman ustiga momog'imiz yotadi mana shunday bo'lib zamokni ustiga mana mana shunday qilib tikib olasiz surilib ketmasligi uchun lapkada bu lapka bilan qotirib oldim bu etaginiki etagi ham xuddi shu yengga qanday o'rnatilgan bo'lsa xuddi shunday o'rnatiladi u tarafini ko'rsatmabman mana tikib oldim bir tarafini u tarafga zamok o'rnatish ham xuddi shu oq momig'ni tikib olganman o'lchab va zamokni o'rnatasiz birinchi ustiga matoni ustiga mana shunday tikib olamizda to'g'ri lapka qo'yganim yo'q sababi momiq zamokka kirib ketadi shuning uchun sal beriroqdan tikdim zamokni yonrog'idan joy tashlab mana momoni ustidan tikasiz mana etaklarga e'tibor bering bir xilda zamok momoq hammasi etak bir xilda аккуратный ish qilib tikib olamiz etagiga ham o'rnatdik mana birdan ustidan tikib oldilar tayyor bo'lgandan keyin oxiri etagiga o'rnatdim mana juda аккуратный chiqdi zamokini taqib ko'ramiz bir biriga mana to'g'ri keldi endi o'sha oldi bo'yinda bo'yni qoldi oldi ochilishiga biz yoqa bichamiz hozir ortiqchalarni kesib tashlaymiz mana shunday buklangan holatda yoqa o'yindini o'lchab olamiz necha chiqsa shunga man hozir 6 santimetr qo'shib oldim 34 santimetr qo'shib oldim eni 2 buklovda 14 santimetr e'tibor berayotgan bo'lsangiz kattaroq olinadi общий 28 santimetr ketdi yoqani o'ziga qirqib olishlarim bilan deyarli 30lar ketdi eniga 40 ketdi hozir mana qanday yoqa bichaman e'tibor bering yoqa bichishni ham so'rashgan shunda mana ko'rib ketasiz ko'ylaklarga aylana qizchalarni ko'ylagi bor shuniga ham yoqa so'rashgan edi yumaloq yoqalar mana yoqamizga o'sha bo'yin aylanasi qanday o'lchagan bo'lsak shu aylana joylari bor shularni qo'yib oldim man ko'z taxminan bichib ketaman asosan yoqamizni o'lchovini ham qo'yib oldim necha chiqsa shakl beryapman chiroyli qorbobo yoqasini shaklini mana tayyor deyarli tikib olamiz o'sha mana shu yerlarini o'rtasini belgilab sentrini o'sha orqaga orqa sentriga qo'yish uchun belgilab qo'yaman mana yana o'lchab oldim tikilgandan keyin bari choklarga kiradi mana o'lchadim qancha kamisa masalan man kengroq olganman yoqani ozroq kattaroq ham bo'lib qolibdi chok hisoblari bilan shuni qirqib tekislab olamiz 1 santimetrgina bemalol turadi shunday yoqamiz mana shunda sal ixchamroq bo'ldi ko'rgan bo'lsangiz endi yoqani sentridan xuddi man kapushonlar tikkanimda ko'rsatganman yoqalar oq kofta tikkanimda ham ko'rsatganman sentrlarni belgilab orqaga bulavka yordamida bir qavatini qo'yamiz tanaga tekis qilib mana shu tekis qilib yurib tikib chiqamiz keyin tepa qismini yoqani shunday buklaymizda tikkan joyimizni ustiga qaytarib mana shunday bostirma chok beramiz to'g'ri ustidan ko'rsatdim mana ochdik yoqalarimiz chiroyli o'rnadi mana zamoklar videomni kuzatganingiz uchun katta rahmat sog' bo'ling tayyor